Bu video tillo taqinchoqlarni yaxshi ko'radigan opa singillarimiz uchun. Farg'ona shahar markazidagi Asl Zarni bugun sizlarga обзор qilamiz. Ammo oxirigacha ko'ringlarda, maza qilib borasizlar. Ketdik. Ketdik. Asl Zar do'koni 6 yoshga to'lganligi munosabati bilan do'konga kelib xohlagan taqinchoqlaringni xarid qilasizlar. 2,5 milliondan yuqori xaridlar uchun kafolatlangan sovg'alari bor ekan. Tillalar Rossiya, Italiya, Baku, Turkiya davlatlarining eng sifatli tillalari bo'lib, sertifikatlari ham bor ekan. Kamiga eng so'nggi dizaynlaridan. Asl Zar do'koniga kelib xohlagan tilla taqinchoqlaringni xohlasalaring narxga, xohlasalaring 12 oy muddatga nasiya savdo evaziga, hech qanaqangi boshlang'ich to'lovlarsiz, atiga bir dona pasport evaziga xarid qilishingiz mumkin. Shoshilamiz, aksiya muddati 1-iyulga qadar davom etadi. Otabek aka, Farg'ona tezkor nomidan kelgan mijozlarga qanaqa imtiyozlar bor? Mardonbek, Farg'ona tezkor nomidan kelgan mijozlarimizni barcha turdagi mahsulotlarimizga 5% chegirma qilib bera olamiz. Asl Zarda ish kuni haftada 7 kun. Xohlagan kundan kelaverasizlar. Manzil: Farg'ona shahar, Safiyani yonidan, Mo'ljal viloyat MIPini ro'parasida. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga bog'laninglar. Bu videoni pochchaga jo'natib qo'yinglar, kelib sizlarga brilliantlardan olib bersin.